Assalomu alaykum hammaga. Bizda yangi oshxona mebel. Xo'p, 575 li joy. Bunaqasi 3,5 metr. Bunaqasi shu ariston yopiladigan joygacha bo'ladi. Aristonni balandligigacha standartdan balandroq mebel tayyorlaymiz. Sekin ko'rsatib boraveramiz. Mebelimiz tayyor bo'ldi. Kashmir laminat matvisidan tayyorlandi. Xo'p. Tagida gaz ballonga joy. Buni o'zlari uy egalari ulab qo'yishdi. Biz unaqa gaz ballonlari ulab berish xizmati yo'q bizda. Mana qilib gazni qo'yib o'zlari ulashdi. Biz faqat moykani mana shuni yopishtirib beramiz xolos. Bag'da ana taglaridagi ulaydigan joylari ham bizning xizmatimizga kirmaydi. Boshqa mashqalari vakuumli, ruchkalar, mokriy ruchkalar, o'sha quyma, bitta butun qilib quyilgan ruchkalar. Boshqa mashqalari hammasi vakuum. Xo'p, tepadagi korpusimizning balandligi 1 metr. Ichida 3 qavat polkasi bor. Ofshi qo'yadigan joy polkani soni 4 ta. Baland narsalar uchun bu tarafda 2 ta. Qirralari 100% kronka bo'lgan, stalishniimiz O'zbekiston. Rossiyskiy stalishni emas. Xo'p, qoshiqdolari ham bor. Qoshiqdolarni hozir solmayapmiz, uni solib qo'yamiz. Qoshiqdolari ham bor. Xo'p, razmerimiz 3,5 metr bunaqasiga, 220. Obshi 570 li joy 10 million so'mga tushdi. 2 million so'mdan ham tushmadi 1 metri, xudo xolisa. Qanaqa chiqibdi? Fikr mulohazalari kommentariyada kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.